insoniyatning tabiiy resurslarga ehtiyoji ortib bormoqda. Shu jumladan yog'och taxta xomashyosiga ham. Amerikada yog'ochsozlik sanoati xomashyodan unumli foydalanishga, isrof qilmaslikka urinmoqda. Janubiy Kaliforniyadagi Long Beach tabiatni muhofaza qilish korpusi bir nekessa 10 nekada. Shuningdek, yog'ochdan unumli foydalanish, isrof qilmaslik uchun treninglar tashkillashtiradi. Zero global isish jarayoni jadal davom etar ekan, daraxtlarni muhofaza qilish muhim masalaga aylanmoqda. Yog'ochni inventarizatsiya qilish, toifalarga bo'lish, arradan qanday foydalanish, umuman shu bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, barcha zarur ko'nikmalarni o'rgatamiz, deydi tashkilot vakili David Sell. Yuqori sifatli yog'ochlar mebel yasash uchun ishlatiladi. Once we go through the process of milling here, there's a drying process which Bu yerda randalash jarayonidan o'tgandan so'ng, quritish jarayoniga bir necha hafta yoki bir necha oy ketishi mumkin. Taxta tayyor bo'lganida ishchilarimiz o'zlari mebel va boshqa hunarmandchilik mahsulotlari yasashadi, deydi Sell. Loyiha Kaliforniya tabiiy resurslar agentligidan olingan 1 million dollarlik grant asosida amalga oshirilmoqda. Filippi Karion hunarni o'rganayotganlardan I've done tree planting, daraxt ekish, kesish, shahar restavratsiyasi bilan shug'ullandik, deydi Karion. Tashkilot yaqinda yog'ochni qayta ishlash uchun 1000 ta qurib qolgan daraxtni yiqitgan bo'lsa, o'rniga 2000 tasini ekdi. Hunarning o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, ehtiyotkorlik zarur. Everything's sharp, everything's heavy. O'tkir, og'ir, ehtiyot bo'lish muhim. Oyoqlaringizga tushib ketishi mumkin. Barmoqlaringiz jarohatlanishi mumkin, deydi randachi Jason Rose. Tashkilot tabiat, atrof-muhitga zarar yetkazmagan holda aholi ehtiyojlarini qondirishga urinmoqda. Michael O'Sullivan, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.